Azizlar, avvalambor assalomu alaykum. Sizlarni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Albatta, qaysir ma'noda internet orqali bo'lsa-da ko'rishib turganimiz uchun juda ham xursandmiz. Bugun mana ajoyib kun, nima deydi, kuni kecha albatta Qurbon hayiti bayramini o'tkazgan bo'lsak, bugun yurtimizni mustaqillik bayramini nishonlab turibmiz. Firzaxon, nima deysiz, bugungi bayram tabrigi bilan muxlislarga siz ham atab qo'ygan dil tilaklaringizni marhamat yo'llashimiz mumkin. Albatta, yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Barcha-barchangizni mustaqilligimizning 27 yillik bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Ilohim, hamisha osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Xalqimizning hamisha mana shunday bayramona, yaxshi kunlari ko'payaversin. Barcha yurtdoshlarimizni nimaiki orzu maqsadlari bo'lsa, mana shunday ulug' kunlarda ushalishini Allohimdan so'rab qolaman. Hamisha mana shu yurtimizga yarashib turgan bayramlar ko'payib, lablarimizdan tabassum, ko'zlarimizdan quvonch hech qachon armasin. Sog' va salomat bo'linglar. Albatta, sizning gaplaringizga qo'shilgan holatda Mustaqillik bayrami barchamizga muborak bo'lsin. Albatta, biz ijodkorlar sizlar uchun ijod qilishda davom etamiz. Yurtboshimiz omon bo'lsinlar, zero aynan ularning qaysir ma'noda bizga berayotgan imkoniyatlari yuzasidan sizlar uchun ajoyib ketma-ket loyihalar, yangidan-yangi ajoyib filmlarni taqdim etishimiz, umuman olganda qiziqarli bo'lgan loyihalarimizni tortib ketishimiz mumkin bo'ladi. Biz bilan birga qoling, yana bir bor bayram muborak. Sog' bo'ling.